Yoxsul bir ailədə çökmüldüm. Məndən faqat tul anamla bay idi. İslamı bir qız səyisində tanıdım. İsa alayhis salamın Allahın peyğəmbəri digəndə ən təyin ayran qalğan idi. İsa alayhis salam İslamda xristianlığa qaldığında təxmini çox hörmətə sazı var. Təxmini yaxşı görülən bir peyğəmbər idi. Bu ilah aqidəsini mənə düşündürüb verə biləmsiz? Mən bu sualıma heç vaxt könlümdəki dəqiq qanaətlərlik cavab tapa bilməmişəm. Allah birdir. Allah özünün üçünü insanlara 73 üçün peyğəmbərlərini əvəz etdi. Бұл хақиқатын мәнтеқіға ұйғын бір жауап болалайды. Ислам менің қалбімдеке бүтін суалларымға жауап береледі. Шындақ тұрықлық мән еңі немеге кетшік түрімі. Дадам менің бұл қарарымға ең тайын атчығылдым. Мұсылман болсаң сән менің оғылым әмәс дейді. О, ләш әріңді, бұл тәс сұал ке, хақиқатын тәс. Жейдің кем? Біз оңызды қысқыште тұрнышы бөлсіңіз. Жейдин кем бұ қиқаттың ғалейді соғал кен, менің қақиқи ісімім Джошуа. Бір христиан айылды тұғылып чоң болдым. 15-ші ешімді мұслыман болышынан қарар қылдым. Бұныңдың бір қанчы ел бұрын ісімім Джейдин еді. Джейдин қысқартылған ісім әріпче діннің күзеледіген м� uyatda o'n sakkiz yoshimdan beri mazmuni yaxshi bo'lgan nashalarni aytish bilan shug'ullanavotaman bolaligimdan tortib muzikani n toyin yaxshi ko'ratdim musulmon bo'lgandan keyin bu qiziqishimni tashlashimning zo'ruyiti yo'qligini es qildim chunki bu manga berilgan bir talat edi san'at ustida izlanish muzika chilish bu bir talat shundaq emasmi shundoq turuxlik man bu ortiqchiligimni namoyonda qilish uchun tirishmasam qandaq bo'ladi 20 yoshlarimdan totib tor dunyosida to'nilishi boshladim alloh shukurlar bo'lsinki dunyoda moda bo'lgan mazmunlarni ijod qilvotman Fakat insanlara, bolup mu musulman yaşlığa ilham veriş ve mânesi yakışı buğan neşitlerini onaltış üçün bu işine kılıb Menin icadiyetlerimden asasi məksidi, sen belki dinliği emel kılırgan Müslüman buluşan mümkün. Ama sen fakat İslam'ın sızıqıdan çıkıp gitmeyen ahval ası da layıqı da yaşayıp, halal çekildi dostların bilen köngül aslan boludu. Bulanın hemisini kılalaysan. Şundak emes mi? Hayatta bir çetçigranın buluşu nahaydı yakışı bir iş. Çetçigranın turmuşunuzda tertip küçürüşkü paydası var. Yani çetçigranın utqazın işinizde man chiroyli kiyinishni sayohat qilishni xushalxorom vaqt o'tkazishni yaxshi ko'raman har qachon men nima demoqchi ekanligimni tushundingizg'u deyman man faqat hayotimni yashavotiman hozir turkiyada yashayman bu yerda turk tilini o'rgandim til bilgashga hozircha mushu yerda yashayoman undoq siz talantingizni va hayotingizni mukammal bir yo'lga sirab qilishga qaror qildingiz shundoqmi ha faqat mozia emas, til o'rginishni yaxshi ko'raman masalan hozir turikcha oganyoman til o'rginish orqali kishilarga ilhom berishni boshqa madaniyatlarni o'rginishni va tavsiya qilishni yaxshi ko'raman masalan men turikcha bilgachga siz bilan tanish oldim. shunaqa emasmi mə. mana bu go'zal bir tuyg'u yana kelib kishilarga ozroqli qiziqqan har qanday narsaga erisha oladiganligini yaxshi ko'rib qilgan har qanday ishni qandoqlik qilmasin oman yaxshi ta'sir qoldira oladiganligini his qildirishni yaxshi ko'raman Islomni kirishdan buriun nimaga e'tiqod qiliz

e'tiqod qilayotgan dinimning asosiy maqsadi haqida o'ynatdim yaratquchi bilan haqiqiy bir munosabat qurish uchun izdani ototdim kichik vaqtlarimdan to to bugunga qadar sababini bilmayman ammo doim saol sodim va haqiqiy bir munosabat qurishni hohlaydim kichik vaqtlarimda haqiqatdan qiynalgan edim man yo'qsil bir oilda tu onam bilan cho'ng bo'ldim onam man va bir singlim bor edi uchamiz birga yashaydiq onam bilan dadam man kichik vaqtimda ajrashib ketgan ishgan balkim shu sababdan bos kerak man o'z öz o'zimda nem ishqi bu islom mening bishimga keludu degandek su allohni bakku'p so'r aytdim man doim bir qudratnin boliq'ig'a har vaqt bir yaratquchining bolig'iga ishondim hech qachon dinsizlik va shunnga o'xshagan bir pishkirda bo'pboqmadim

Haqiqatan vaftiz bo'lishni xohlasam rohibning iia berishimni aytdi chirkovga berishim bu ishlarni qilishdan burun dars ilishim bu ishni qilish uchun o'zim izlinishim kerak edi bu jarayonlar meni vaftiz bo'lishdan yoltaytdi chunki men vaftiz bo'lishni xohlasam shu hamon vaftiz bo'la olishim kerak shundoq emasmi bu ish menga yoqmadi sizlarmi bilasizlar, bu ish yahudiylikdimi ba? agar sen yahudi bo'lishni xohlasang dinni o'ginishing va eng angb degandi bir yil din haqida izlanishing kerak agar dinga kirishni dinning bir poychisi bo'lishni xohlasam xohlagan vaqtimda u diniga kira olishim kerak shundoq mauishbia yltd islomning ang go'zal tarifidan biri bo'lsa bir kishi musulmon bo'lishni xohlasa faqat shahodat keltirish va shahodat keltirib bo'lgan hamon islomga xo'sh kelding deb qarshi ilinishi kerak hgan xristianlikda duch kelgan ang hong masalanin biri alloh bilan bevosita munosabat o'rin topmaslik edi yana bir masala katolik mazhibini etirof qilganligimizni isbotlash uchun tuvandikilarni qilishingiz kerak beshini bir rohibni berib qilgan gunohlaringizni uning onitisiz shuning bilan rohib yaratquchining sizni au qilishi uchun yaratquchiga duo qiladi mening nazarimda bu xato bir ideya edi chunki men yaratquchining meni au qilishini xohlasam o'zim uningdan abu qilishini so'ralishim bir vositachiga ehtiyojim tushmasdiki yaratquchiga yaqin bo'lishim uchun o'ttirdi hech qanday vositachi bo'lmasligi kerak deb qaraydim. kichikligimdan tortib meni o'ylantirgan masalam mushu edi to'limi afsuski bu ishlar mening yaratqichi bilan bo'lgan munosabatimga to'sqinlik qilib keldi Islom haqida tunj bo'lib nimalarni islme

Amma mən ijtimoiy tərat qoladı ki, bu xəbərlərə faqatlı inanmıdım. Çünki ki, kiçik vaxtlarımda məhəlləmdə müsəlman dostlarım var idi. Ular Somalilik müsəlmanlar idi. Mən ula ilə oynab birgə çoğ boldum. Mənim ən yaxın dostlarım ula idi. Hər günü keşlik yeməkə məni oyğa təklif qolardı. Şuğlaşıb ikən mənim qəlləmdə müsəlmanlara nisbətən ula yaxşı kişilərdigə inqın bay idi. İslamı tunca qeytim bilən vaxtımda İslam haqqında izləndim. Mənim qəlləmdə İslam haqqında qatdi izlənməyəm deyidən xata qarışıq yox idi. Tunca qeytim 15 yaşda İslamdan xəbər tapdım.

Boldo ondaqtı sen nimishke xristian bolmaysan dep sorodım. U yoq men dinimdən hər giz vaq keçməyəm. U intay ciddi bir şəkildə "Mening haq dinim İslam" dedi. Mən onunğa "Ondaqtı sen məngə İslam tanıştırğın" dedim və həm iş o başlandı. 13 yıl burun cümə günü keçlikdə normal telefonda paranlışıb etib mənə İslamnı ağlatdı. hech esimdan chiqmaydi man shunchoqdi o'n besh yoshda u qiz o'n to'rt yoshda edi manai islami haqida biladiganlarni islomning bash shartini musulmonlarning nimaga e'tiqod qiladiganligini nemishlarni qilib nimi ishlarni qilmaydiganligini islom ijtimoiy tar tnde masliini anglatdi man unindan iso alayhissalom haqida so'radim chunki man bir xristian bo'lish suptim bilan iso alayhissalomning yrtguchining o'g'li va yoki yaratquchining o'zi eshkanligiga ishinatdim man shunina ishinib cho'ng bo'ldim исламның иса алейхисаламды пақат аллаһның бір пайғамбары деп тонайдығанлығын біліп хақиқатан хайран қалдым бұл қандай мүмкін болсын дедім ол маңа исламды иса алейхисалам хақында бір сүр етті бұл мәриям сүрісі болып мен оқыған түнжі сүрі еді бұл параңладан кейін ол құранның көпейтілген нұсқасыдан бірін әветті мен түнжі болып мәриям сүрісін оқыған едім Məryəm surəsini oxuduqdan dincəyəm, mən həqiqətən hayran qaldım. İsa alayhisəllaminin İslamda Xristianlıqdakidən bəqərək yaxşı görülüdəyənligini, hörmətə sazə var ikənlikini hiss qıldım. Çünki İncildə bəzi ziddliklər mövcud. Məsələn, İsa alayhisəllaminin mündəx digəninə görsülər. O, yaradıcını sifətləb, "Dada baladan çoğ, dada həmmədən çoğdur. İsa dadının özündən çoğ ikənlikini, hətta bütün dünyadan çoğ ikənligini eytdi." Бұл сөз әзірте Исаның өзінің яратқүшінің төән көрдіғалығының іспатлап береді. Чөнкі о пайғамбар, бір инсан, оның яратқүшінің төән болыше бұл бір әміл ет. Инджелді көген бұл зытлықла мені ұсламға текімі еқылаш chunki bu bakrak mantiqiliq kelatdi allohning bir ishkanligiga payg'ambarlarning allohning vahiysini insonlarga yetkizish uchun avotganligiga ishonish haqiqatdan mantiqi'a uyg'un edi bu amaliyotni bakli tushunishlik ham onglig'anlikka kishi bir onglab tushuna oladigan bo'lishga tegishli masala edi katullik maktubida o'qiyotganimda din haqida izlanib savoqdoshlarim va o'qituvchilarimdan manga uch ilohli masalasini tushundirib qo'yamsizlar yaratuvchi nemishqi uch bo'ludi yoki uchi bir bo'lishi kerak deb so'radim ammo bu savolimga hech kimdan qanoatlanarli ko'nglimdikidak javobga erishomadim kishilarning bu savolga javob berolmasliki va o'zim izlanish orqaliq vaqt o'tgan sari islomning haqiqiy to'g'ri din eshkanligini tushunib islomning managishda yo'l ishkanligini his qilay deganda kishilar meni masxira qilishni boshladi ular san musulmon bo'lamsan cho'shqa go'sh yemaysan nachar ishlarni tashlaysandegia shundoqm deyishdi İslamni qəbul qılıb müsəlman olğan vaxtınızda ailəniz və ətrafınızdakıların pozisiyası qəndaq olğan idi. Dostlarımın hamısı məni məsxərə qılğandı. Ailəmdekilərdən tunçu olub anamğa müsəlman olğanımı etdim. Ailəmdekilərdən tunçu olub anamğa müsəlman olğanımı etdim. Anam bəlkə açıqlab getmədi, lakin məndən bəklənsirən idi. Amma dadam nəhayət açıqlanğan idi. Hətta müsəlman olsan sən mənim balam emas digan idi. shu chagda haqiqatdan ansirgan edim chunki oilamdan ayrilib kelishni hamda atrofimdagilarning manga bo'lgan hurmitini yo'q qilib yetishdan holim aytdim chunki u vaqtlarda to'liq o'tirib maktabda muzika va rap bilan hali donqim chiqqan edi kishilar meni yaxshi ko'radidi keyin nima bo'ldi demaysiz mandak bir rapchi bola tuyuqsiz qur'on o'qiydigan bo'lib ketdi shunda qilib bu ish insonlarga g'aliti tuyulgan edi ya'ni man atrofimdakgilarning nazirida boshqa bir insonga aylangan edim dadamga aytgan vaqtimda u entayin ochchiq'lab ketdi Ama ben yine lütfen hakikat izlenicinin tamamını sürdürdüm, Peygamberimiz Muhammed elahi hayatını okudum. uning tarjima holatini ozroq o'qib la intoin ta'sirlandim qalbimda uninga nisbatan cho'nqur bir rishti paydo bo'lganligini his qildim hamisha uning kashmishlari bilan o'zimning kashmishlarini selishtirotdim uning yo'qsil oili cho bo'lishidan tortib nurg'un qiyinchiliklar ustidan g'olib kelishi kishilarning n yuz o'rishi hatto vaqt o'tgan sari hamma kishilarnin uni yaxshi ko'rib uning akagan dinini qubul qilishi uni yaxshi ko'rib hurmatlishi ya'ni hammasi boshidan oxiri putun kuchi bilan bardosh qigan savur qilgan bal qo'yi otmagan hikoyaan iborat tarixdan buyan biz biladigan tongli shaxslarning hikoyasi munaq shununga o'xshaydi ya'ni hammasidagidek eng tuvandin boshlab oxirida eng cho'qqiga chiqadi Men dal shuningdak hikoyalarni bakli yaxshi ko'raman payg'ambarimizning hayoti bu hikoyalarning eng mukammali eng go'zal o'rniki desak bo'ladi bu jarayon menga bakli tonish kelgan edi xulos qilam 4 oy izlangandan keyin o'z öz o'zimga men bir musulmon alhamdulillah mening e'tiqod qilg'an bo dal mushu haqiqiy to'g'ri din mushu dedim

Subhanallah. Bu inday təsirlisiz bir toyğu. Bayatın diginimdəkən mən müsəlman olğanda 15 yaşda idim. Hazır 30-a yığınlaşdım. Yəni 28 yaşa girdim. 30 yaşa kirsəm, xuddi 15 il yaşığandakı olum. Çünki müsəlman oluşdandan burunqə bütün günahlarım keçirilm qəlində emasmı? Subhanallah. Mən hazır müsəlman boğunumğa 13 il boldu. Əlbəttə mənim həyatım oxşaş tamamlaşmıdı. Hər vaxt fərqlilik boldu. Alhamdulillah. Hər vaxt bərəkətlik və gözəl boldu. musulmon bo'lgandan keyin biror ibodatga ko'nolmay qiynalgan ahvollar bo'ldimi yo'q undoq bo'lmadi musulmon bo'lgandan keyin dinni o'rganishga boshladim masalan namozni ta'til arkan bilan o'qishni o'rganishimga uch ketdi chunki sura fotihani yodlash va shuningdek ba'zi arabcha kalimalarning ma'nolarini o'rganmasam bo'lmaydi man arabchani faqat bilmaydim shunga tirishib o'ginishimga to'g'ri keldi uning ustiga ramzondan ikki oy burun musulmon bo'ldim men ramzan kelganda ro'za tutamasmanmi deb o'ylagan edim chunki bir kun tomoq yemay suvmi ichmay yurish qiyin deb biladim

Яни атравты ки мохит ва кундилик турмуш ад деген нисбатан немелен тавсия кысыз? Улага тунжи болып дайдыгыным шоки, мусулманлар ҳаққада издиништен бурун, ислам ҳаққада издиниң. Мен аввал шуны тавсия кыламан. Чүнки мусулманлар белән исламның оттырды ки фаркъны белешеңиз бәк мөһим. Чүнки бу sizге хас бер йол. Sizге хас булган бу йолда фақат үзеңиз ялгызмагызсыз. Аллаһ белән булган мүнасибэтеңизгә алоҳида көңел булың. Башкаларның неме дейеш белән карагыз булмасын. Чүнки siz siz faqat qalbingizda Allohning boglig'ini islomni qabul qilishni ya'ni musulmon bo'lishni xohlasangi qo'lingizdan keladiganning hammasini qiliiqing Boshqalarining sizga nohor muaminlarda bo'lishiga ruxsat qilmang chunki yangi musulmon bo'lgan bir kishining oilasi uningga qarish chiqishi mumkin shunga musulmon bo'lishdan burun bu maqsadingizni atrofingizdagilarga aytmang masalan men dadamga musulmon bo'ladiganligimni aytganda, u musulmon bo'lsang sen mening o'g'lim emas degan edi musulmon bo'lib bir yildan keyin dadamga musulmon bo'lganligimni eytsam u xursand bo'ldi nemishqadamsiz chunki man tehima yaxshi bir bolaga o'zgardim yaxshi odam bo'ldim qaysi bir ota ona bolasining yaxshi odam bo'lishidan xursand bo'lmay turolaydu deysiz ya'ni bu yo'l tamoman sizga tavba bir yo'l allohga hamdilla bo'lsin hozirning o'zida qo'lingizga mikrofon tutqizib sizning aytgan naqshiizni butun dunyo anladi desak va sizdin bir naqsh etish orqali ularga bir narsa dan deb talab qilsak bularni qilalsiz ka haqiqatan Растылық қиын Акифе бәнде, шыны қылал үші мұмкен. Я-я қыламмайды екен мә. Амма әр қандық бір нақшының темісе қақиқатан деп қараймын. Шоңы нақшының темісе қаққа да болмайды. Бұ, әйәтінді дүшке еген әң қиын сөалладың бірі болды. Бұ, сөалдың кейін қаламға азырақ келіп отыды. Everything in your life dedicated to God. If you want to live a blessed life, you got to know who you are. Know yourself really well. In your life, take charge. Be confident in yourself because you're a rising star. Follow your purpose, follow your dreams. Don't listen to anybody else. Between you and God, there's nobody in between. The greatest gift that I could ever say is the gift of Islam. To have a connection with Rasulullah, have a strong Iman, always live your life. Having the Quran in your heart is like having light. Every time at night, before you go to sleep, always, always forgive yourself, forgive others, and you'll be at peace. <laughs> <laughs> Asasan qapiyalik oxuşluğa <oqışka> tirişib baxdım. <laughs> Dostum, menin insanlara deyədigimin faqat şudur. Öz oğlanın həyatını yaşayınlar. Həqiqi arzularının nəmlikini bilinlar. Muhimi, Allah ilə bolğan münasibətiniz möhkəm olsun. Alhamdulillah, bu qarış kür qarışımın həyatımı özgərtdi. Proqramımıza qatnaşdığınız üçün köptən-köp rəhmət yetirmiş. Deyədigən başqa bir sözünüz var mı? Qərin dişim sizə görə rəhmət. Bu yerdə bolğanlıqımdan ən təyin xursen boldum. Soncu olub bu kanaldakı dəvətlərin intayn yaxşı kəlib atdığını təsdiqləb ötsəm. Bu kanaldakı söhbətlər həqiqətən bir-birindən əsil çıxıb atdı. Çünki müsəlmanlar olubmu müsəlman gənclər bundaq dəvətlərə intayn ehtiyaclıq deyə qorayım. Mən bu müsəlman cəmiyyəti üçün eləb verib atdığı bəzi proqramlara qatnaşdım. Mən bu söhbətlərin təsirinin həqiqətən güclü işlərlikini obdan biləmin. shuning uchun sizlardek musulmon yigitlarning turkiyada anqara yoki istanbul qayerda bo'lishinglardan qat'iy nazar naqadar nə muhim insonlar ekanlikailarini ta'kidlab o'tmasam bo'lmaydi bu gapni faqat malla emas balkim nurg'un kishilar manga o'xshash deyishi mumkin sizlarga ko'p rahmat alloh yo'linglarni ochiq qilsin xizmatinglarni barakatli qilib bersin rabbim menimi o'z ichiga olgan hammamizni baxtlik oila qurishga nasib qilsin <laughs> inshaolloh <laughs>